bismillahi rohmanir usmoniylar asri tarixidan darsimiz davom etyapti bugun beshinchi avgust ikki ming yigirma birinchi yil o'tgan darsda abdulhamid ikkinchining siyratlarini yakunladik undan keyin u kishining ukasi muhammad roshad muhammad 5-chi xalifalikka o'tirdi va bu xalifalik esa ramziy shunchaki yuzaki xalifalik edi Asl davlat davlatni ittihodiy va taraqqiy partiyasi boshqarardi sulton abdulhamid taxtdan olingandan keyin xilofatdagi hamma narsa ittihodiylar qo'liga o'tib ketdi xalifa esa quruq surat edi lekin o'shanaqangi ko'rgazma tarzidagi xalifalik ham uzoqqa bormadi chunki bor yo'g'i uchta xalifa keldi abdulhamiddan keyin shu bilan xilofat o'zi tugadi chunki usmoniylar davlati birinchi jahon urushida ishtirok etib qo'ydi germaniyaning yoniga qo'shilib o'zi usmoniylar harob bo'lib bo'lgan endi jahon urushida ishtirok etish ularga nima kerak edi deysiz ular o'ylaganki shu orqali rusiyani va boshqa rusiya ittifoqidagi davlatlarni sindirishga yordam berib shu bilan oyoqqa turamiz deb o'ylaganda lekin o'zlari sinib ketdi birinchi jahon urushini tafsilotlarini endi ko'pimiz bilamiz butun dunyo ikkiga bo'linib bir guruh ittifoq rossiya britaniya fransiya shunga o'xshagan davlatlar boshchiligida bir guruh ittifoq bo'lsa germaniya yana uni yonida mana usmoniylar avstriya va ularga qo'shilgan boshqa yana kichkina davlatlar hammasi bir bo'lib urushishadi o'shani asnosida musulmon ummatini ham ikkiga bo'lib bir biri bilan urushtiradi kofirlar arablar ruslar ittifoqi tarafga qo'shiladi yani, turklar bo'lsa ular mana germanlar ittifoqi tarafga qo'shilyapti demak birinchi jahon urushida arablar bilan turklar qarama qarshi taraflarga qo'shilgan o'shandan buni asorati haligacha kelyapti arablar turklarni yomon ko'radi turklar arablarni yomon ko'radi ana shundan keyin xullas birinchi jahon urushidan keyin usmoniylar mag'lub bo'ldi tabiiyki o'zi germaniya mag'lub bo'lgandan keyin birinchi jahon urushida unga qo'shilib usmoniylar ham mag'lub bo'ldi va parchalanib ketdi usmoniylar sakspeko degan ikkita kofir usmoniylar qo'l ostidagi arab o'lkalarini taqsimlab berdi uchburchak to'rtburchak davlatchalarga iordaniya suriya iroq Irak. mana iroqni inglizlar britaniya boshqarardi lubnan unga um, o'xshagan davlatchalarni nima um, fransiya boshqardi suriyani bo'lsa rossiya boshqarishni bo'yniga oldi xullas bular haligi o'lik davlatni ustida parchalab uni rasululloh hadisda aytganlaridek hamma yoqdan kelib taradilar shu bilan usmoniylar parchalandi keyin va o'sha birinchi jahon urushidagi mag'lubiyatda ittihodiylar boshliq edi usmoniylarga shuning uchun ular mag'lubiyatdan keyin shaharni tashlab ketdilar asli ishlar ularni qo'lida edi ya'ni odamlar ularga inqilob qilganda keyin haloyiq shuncha odamlar o'lib ketdi deb chunki usmoniylar bir millionga yaqin askar yo'qotgan birinchi jahon urushida to'qqiz yuz ellik mingga yaqin deyiladi endi bir million desangiz ham bo'ladi buni o'lgan asir tushgan yaralangan majruh bo'lgan ana shu hammasi bo'lib bir million buni aytiladiki bu o'sha turk millatini yigirma besh foizini tashkil qilgan deyiladi yo'qotish ular qosh qo'yaman deb ko'z chiqardi diylar ana shundan keyin tashlagan ular hukumatni tashlab ketgan uni shunchaki tashlagan emas inqilob qilihgan ularga ham inqilob qilganga olloh inqilobni qaytargan xullas odam ikkanini uradi abdul qanday inqilob qilishgan bo'lsa ittiqodiylarni o'ziga inqilob qilishadi keyin keyin hukmga go'yoki turkiyani yangilaymiz degan davo bilan mustafa kamol ota turib keldi ana yani shu birinchi jahon urushidan keyin a buni o'zini ham angliya yetishtirib chiqargan o'tgan darsda yamanda yamanni portugallar ololmagandan keyin u yerda bitta yosin degan odam yetishtirib chiqardi degandiku yosin qahramon bo'lib chiqdi o'zicha yamanni qutqaraydigan holbuki o'zi o'sha bosqinchilarni odami edi ya'ni portugallarni xullas mana bu yerda ham turk hukumatini qutqaramiz qulashlikdan degan davo bilan mustafa kamol ota turkni chiqargan inglizlarni o'zi qizig'i mustafa kamol ota turk xalqqa jihod g'oyasi bilan chiqqan va qur'on hukmini qaytarishimiz kerak degan g'oya bilan chiqqan mustafa kamol ota turk ana shuning uchun turklar yaxshi ko'radi uni lekin bu kasob munofiq bo'lganda u odamlarga qur'on g'oyasini ko'tarib chiqamiz islomni biz oyoqqa turg'izamiz deb islomni yiqitish uchun chiqqan chunki xalqlar musulmon u paytlarda quronsiz unga qo'shilmasdi odamlar buni ular yaxshi bilardi va buni tafsilotini ham o'tamiz haliufkaoturkni va u odam o'zini shaxsiy shahvatlariga berilgan odam edi o'zining buyukligini bino qilishlik bir g'amidagi odam ular ana shunaqa odamlarni tanlaydi kofirlar e seni buyuk qilamiz orzuyingga erishtiramiz deb ana shunday de qilib uni ko'tarishadi misr inqilobida ham aytib berdikku hozirgi misr prezidenti sisi yoshligidan podshoh bo'lishlik g'amida yurgan odam yoshligimda tush ko'rganman deydi tushimda qilichim bor ekan qilichga qizil bilan la illaha illalloh deyilgan ekan o'sha menga berilibdi deb de. o'sha gaplarni o'zi aytib bergan o'shandan bilasizki demak yoshligidan o'zi podshohlik g'amida yurgan qanday qilib ko'tarilasan deb shuni de? kofirlar de. ko'tardi oxiri oxiri ana shunday qilib mustafa komil ataturk xilofatni bekor qildi va bu reja bilan bosqichma bosqich bordi yuqorida aytganimizdek jihod deb chiqdi birinchi boshqa hatto mustafa kamol otaturkni turklarning xoli ibn valida deyishadi bu o'sha zamondagi arablar va turklar buni shunday degan bu bu darajaga uni ko'tar ko'tar qilinganini sababi islomiy g'oya bilan chiqqan u aslid holidin valid qayerda mustafa kamol qayerda va shunday qilib usmoniy xilofot nafaqat usmoniy balki islomiy xilofot o'zi ketdi bu xilofotki to'rt asrdan ko'p davom etgan xilofot ana shu xilofot ketishi bilan musulmonlarga xilofotning o'zi qolmadi ularning shaharlari bo'linib bo'linib ketdi bizni sharq davlatlarida rossiya bo'lib berdi bu yoqdagi turk davlat arab davlatlarini inglizlar bo'lib berdi shunday qilib parchalandi va millatchilik chaqiriqlari zohir bo'ldi buni ham kofirlar qildi mana sen o'zbek sen qirg'iz asli bitta millat hammas bu yoqdan sen suriyalik arab bu bo'lsa iroqlik arab va keyin mana u turklar bilan arablarni urushtirilgan ana shular hammasi millatchilik chaqiriqlari ular bir biri bilan urushdilar shunday qilib musulmonlar ishlari zaiflashdi bu zaiflikni haligacha keyin ko'ryapmiz endi kitobimizni keyingi yuzida mana shu masalalar haqida ya'ni usmoniylikdan keyingi butun ummatdagi bo'linishlar haqida gapiriladi inshaalloh taolo ammo endi xilofolarga kelsak uchta xalifa o'tdi dediku abdulhamiddan keyin ittihodiylar u xalifalarni boshqarardi ularning birinchisi muhammad roshad abdulhamidning ukasi bo'lgan bu yani. buni muhammad beshinchi deb ham aytilinadi bir ming ikki yuz oltmishinchi yilda taxtga o'tirdi akasi abdulhamid ikkinchidan keyin abdulhamid bir ming ikki yuz oltmishinchi yilda bu tug'ildi deyaptiki ya'ni muhammad rashad bir ming ikki yuz oltmishinchi yilda tug'ildi taxtga esa abdulhamidan keyin bir ming uch yuz yigirma sakkizinchi yilda o'tirdi yoshi oltmish sakkiz yoshda edi taxtga o'tirganda demak qarib qolgan o'shanda ham o'zi tabiiyki shunaqangi bir boshqara olmaydigan yoki o'ta yosh yoki o'ta bir qarib qolib hech narsaga himmat qilmagan odamlarni olib kelishadida ular xalifa qilib shunda keyin bir ming uch yuz o'ttizinchi hijriy yilda parlament saylovi bo'lib o'tdi ya'ni xilofotni o'sha nomiga xilofot uni kimdan tashkil topadi ittiqodiylardanmi yoki boshqa partiyalardanmi shuni saylov bilan o'tkazishgan hozirgi zamondagidek tabiiyki ittiqodiylar katta g'alaba bilan yutib chiqdilar saylovda chunki o'shalar yiqitib abdulhamidni o'zlaricha qahramon bo'lib oldi va hamma yoqda keyin millatchilik davolarini tarqatdilar jurnallar gazetalar kitoblar hammasi ana shu mavzuga e'tibor qaratardi ya'ni biz turk o'laroq tarixda katta g'alabalar qozonganmiz turk millati oliy millat maqsad bundan nima edi arablarni jig'iga tiyib ularni arablardan ajratish va shunday qilib xilofatni bekor qilish turk turk deb ertaga kecha aytaverganda arablar ham arab arab deydida va shunday qilib keyin ettiqod va taraqqiyning shiorlari teng huquqlilik degan narsalar tarqaldi ya'ni demokratiya arab ham turk ham endi ko'rinishdan ya'ni va musulmon ham xristian ham hammasi teng huquqli degan davoni ko'tarib chiqdilar lekin endi bular hozir bir biriga teskari ikkita davoni ko'tarib chiqyapti qarang birinchisi millatchilik davosi bu teng huquqlilikka teskarida biz afzal millatmiz degani millatchilik keyin uni yonida yana o'zlaricha demokratiya deb teng huquqlilik degan davoni ko'tarib chiqishardi odamlar keyin mana shundan sezib qola boshladi bular birinchi davosiga ikkinchisi teskari kelyaptiku chunki gazeta bormi jurnal bormi hamma yoqda turk turk deb bongga uriladi bu yoqda bo'lsa teng huquqlimiz deyiladi yani. yani ana shunda tabiiyki usmoniylar davlati faqat turklardan iborat emas edi arman bor u yerda qancha kavkazlar arablar ana yani, bularga bu, bu narsalar yoqmay boshladi yomon ko'rib qoldilar ya'ni itiod va endi ana shu qarama qarshi g'oyalardan keyin gazeta jurnallarda aqlsiz bir ma'lumotlar tarqatili boshladi ya'ni o'ylab tahlil qilinmagan shu bir davosiga ikkinchisi teskari bo'lgan ma'lumotlar keyin odamlar axir sizlar hurriyat berdinglarku hammaga deb hurriyat talab qilib chiqa boshladi natijada ichkarlar voqe bo'ldi yani, bu davoni hozir ham demokrat davlatlar o'zi shu botqoqqa tushib qolyapti masalan amerikada ko'ryapmiz bu narsani fransiyada so'z erkinligi har kim o'zini masalan millati rangidan qat'iy nazar o'zini huquqi deyildida de, keyin amerikada ko'rdik qora taniylarga baribir past nazar bilan qarab qo'yish boshlandi o'shandan keyin ular namoyish qilib chiqdi nimaga demokratiya deb bizaga past nazar bilan qaraysizlar deb amerika keyin o'zi chidolmay qoldi ularni qamab qayda ushlab ko'rib uç, qolsa urib ularni fransiyada ham xuddi shunaqa makron mana yig'lab yubordi oxiri hamma o'zini haqqini aytishga dardini aytishga haqqi bor deb o'zi qonun chiqarib qo'ydida keyin odamlar so'z erkinligi ekan deb prezidentni ham haqoratladi unga shaffat urdi o'zi chidamay qoldi so'z erkinligi bunaqa bo'lmaydi deb keyin ana shuda o' demokratiya degan narsa shuning uchun ham botil narsa u hech qachon odamzodga hammani bilganini gapiraverishligi u bilan dunyo yurmaydi shunda keyin davlatdagilar ikkiga bo'linib qoldi mas'ullar ham xalq ham bir guruh markaziy davlatga chaqirardi markaziylashgan davlatga bir guruh bo'lsa markaziylashmagan davlatga chaqirardi nima farqi bor bu ikki davoni markaziylashgan davlat degani markaziylashgan davlat u o'sha eski usmoniylarga o'xshagan bitta kuch boshqaradi markaziy kuch arabni ham ajamni ham hamma millatni musulmonni ham kofirni ham va markaziylashmagan davlatda bo'lsa unda hammasi o'zi mustaqil masalan arablar arabligi mustaqil davlati turklarni mustaqil davlat arab armanlarni mustaqil davlati va hokazo markaziy davlatga tobi bo'lmaydi ular shunchaki baribir ko'rinishidan shu usmoniylarga tobidek turadi lekin asli mustaqil bo'ladi boshqaruv ya'ni xuddiki bu mana o'zimizni yaqin tariximizni tushunmoqchi bo'lsangiz sssr bor edi ana shu markaziy davlat edi keyin parchalab olindi ko'rinishda mustaqillik qilib lekin markaziylashmagan davlat deyildida de, baribir lekin ruslarni nufuzi bor ana shunaqangi davo ko'tarilib chiqqan bu usmoniylarga tobi bo'lgan davlatlarni parchalab olamizmi yoki avvalgidek istanbulga tobe qilib boshqaramizmi ittiqodiy partiyasi markaziylashgan fikrni qo'llab quvvatladia ya'ni hammasini shu istanbuldan turib boshqarish kerak bu davlatlar istanbulga tobi bo'lishi kerak degan ittiqodiylarga muxolif bo'lib yana bitta partiya tuzilgandi irk birlik partiyasi degan hur partiya u bu fikrga qarshi chiqdi ittiqodiylarga markaziylashmagan davlat qilamiz dedi va ana shunaqangi har xil fikrlar oqimida davlat tentiray boshladi yevropa bilan nasorolar bilan yahudiylar esa ikki tomonni bir biriga igishlab alangani yoqar edi u nasroniylar yahudiylar usmoniylarni ichida yashayotganlari bo'lsin yoki tashqaridagi deyge, yevropadagilari bo'lsin keyin sizlarni kelishtiramiz biz derdida de, ular o'rtaga suqlib olardi o'zlari bu ham haligi qoidaga yana bitta tasdiq muammo paydo qildi keyin yechimni taqdim qil qahramon bo'lasan o'zlari paydo qildi xilofotni ichida mana shu muammolarni yevropa va yahudlar endi o'zlaricha kirib kelyapti biz sizlarni mana kelishtirib beramiz nima bo'lganda ham xullas mana usmoniylar yo'qotib baribir bir baraka topmadi hech şey ular o'ylagandek yevropadagi rivojlangan davlatga aylanib ketmadi baribir turkiya keyin tashqi jabhalarda o'sha usmoniylarga qaramli bo'lgan arab yerlarini yevropa davlatlari egallashni boshladi italiya toroblis ya'ni libiyani egallashlik paytida yurardi chunki fransiya tunisni egallab olgan sen olsang men olmaymanmi deb fransiyaga uchakishib fransiya tunisni olgandan keyin italiya endi libiyani olaman deyapti bir ming ikki yuz to'qson to'qqizinchi yilda fransuzlar chunki tunisga kirib kelgan italiya yevropa davlatlari bilan ittifoq tuza boshladi tunisni egallash e, libiyani egallashlik uchun toki yevropa davlatlari keyin unga qarshilik qilmasin bu davlatlar hammasi aslida usmoniylarga tobi tunis ham italiya italiya tunis va vai italiya yevropa davlatlaridan ispaniya fransiya angliya avstriya davlatlari bilan avvaldan ittifoq tuzib oldi ya'ni ularni og'zini moylab qo'ygan men libiyani egallayman sizlar indamay turasizlar so'ngra libiyani ichki tomonidan vaziyatni tayyorlay boshladi ya'ni italiyaga taslim bo'lishliki uchun buning uchun libiyadan yerlar sotib ola boshladi italyanlar yerlarda qishloq xo'jaligi e, faoliyatini olib boramiz biz degan davo bilan sotib ola boshladi ya'ni ziroat ekin tekinni yo'lga qo'yamiz deb shu orqali keyin o'sha fermerlar va boshqalar o'sha italyanlarga tobi bo'ladida qarshilik qilmay taslim bo'ladi yahudlar falastinni egallashda shu rejani amalga oshirdi dedikku ular shunchaki biz fermer bo'lmoqchimiz deb kirib keldi falastinga a shundan keyin egallab oldi keyin va keyin nasroniy delegatsiyalar jo'nata boshladilar yoki o'sha missionerlar nasroniylik aqidasini tarqatish uchun odamlarda va italiyaga nisbatan odamlarda muhabbat uyg'otish uchun chunki biz mana nasr surasini tafsirida aytganmiz bir joyda inson to'laqonli ravishda egallashligi uchun nasr va fath kerak nasr qurollik g'alaba fath bo'lsa qalblarni ochish o'sha egallayotgan joyinizga nisbatan alloh rasulga shuni ikkalasini ham berganligini aytdi nasr va fathni berdik sizga dedi bular ham mana shuni bilgan askariy quvvat bilangina bir joyni egallab bo'lmaydi shuning uchun ham odamlarni mana xayrihoh qilish uchun yordam jabhalari ochgan hozir ham qarasangiz afrikada qiynalgan davlatlarga borib yordam berib yotadiku o'zlarih ular italyan madrasalar ochildi biz sizlarga mana ilm ma'rifatni olib kelyapmiz degan davoni odamlarga tushuntirish uchun va kimalar yasash uchun shirkatlar qurdilar bu ham shu sizlarni rivojlantiramiz degan davo bilan mana bizni o'zimizda ham o'zbekistonda sssr davrida rossiya samolyot ishlab chiqargan tanklar ishlab chiqargan nimaga bizni o'lkada ishlab chiqaradi o'sha yerda ishlab chiqarsa bo'lmaydimi rossiyada maqsad bu yerda o'sha şey qurollik nimalarni shu yerda egallab olish shu yerda ishlab chiqarib shu orqali davlatlarni egallab turish maqsad bo'lgan va keyin kemalar libiya bilan yevropa o'rtasida e, borib kelishi osonlashib libiyadan ishlab chiqarilgandan keyin shu bilan odamlarni yevropaga olib borib olib kelib yevropani ya ko'rsatib ya'ni ularni xullas yevropalashtirish maqsad va libiyani o'rta yer dengiz bilan sohil bo'yi mintaqalarini zobitlar orqali ular taftish qilib turardi boshqa kuchlar kirib usmoniylarmi libiyaliklarga yordam bermasin uchun endi taftish qilganda ular askariy ko'rinishda o'zini izhor qilmasdi dengizchi ovchi ko'rinishda askarlar sohil bo'yida izg'ib yurardi tamomiy sohilni tekshirib kuzatuv bilan yurishgan ya'ni kelmasin u yoqdan hech kim ammo o'zlaricha o'zlarini ko'rinishidan baliqchi dengizchidek tutardi ular keyin bir ming ikki yuz o'ttiz sakkizinchi yilda italiya usmoniylar davlatiga ogohlantirish berdi bu urushni boshlash uchun bahona topish uchun ya'ni ogohlantirganda aytdiki usmoniylar e, libiya xalqini rivojlanishini oldini olyapti ekan ya'ni libiya xalqi yevropaga o'xshab rivojlanishni istayapti ekan dunyoviy jihatdan usmoniyalar bo'lsa u yerda egallab qo'ymayapti ekan ularn rivojlangani italyanlarni bor yo'q maqsadi ularni yani. rivojlantirish ekan maqsad bundan urush ochish xullas urushga bahona topyapti va italyanlar aytdiki usmoniylarga biz sizlar bilan kelishib o'tirishga vaqtimiz yo'q dedi bu degani mana kelishuv qilamiz dema befoyda bizni maqsadimiz urushish yoki shu yerlarni egallash degani va ular afrikani shimoliy qismida ana shu juzni ya'ni libiya degan yani shaharni egallashni ochiq maqsadini aytdilar bobil oliy tubqopi ya'ni usmoniylar yevropa davlatlariga murojaat qildi bundan shikoyat qilib ya'ni italiyaga qaranglar bizni yerlarni olib qo'yyapti degan shu uchun italiya avvaldan yevropani og'zini moylab qo'ygan yani. bilganda qarang ular usmoniylar birdan yevropaga chiqadi yevropa yani italiya bo'lsa ular bilan birlashib qo'ydi asli haqiqatdan yevropa bu haqida avvaldan o'zi ma'lumoti bor edi ya'ni italiya libiyani olayotganligini shuning uchun ham ular aytgulik bir yordam bermadi usmoniylarga faqat haligi borma kuyasan deb qo'yadi yolg'ondan masalan italiyaga qarab biz bu ishingni yomonlaymiz deb qo'yadi yuzaki xontaxtani tagidan esa ur deydi hozir ham shunaqa narsalarni eshitasiz mana ko'p kofir davlatlar boshqa bitta davlatga qarab unday qilma deb qo'yadi xontaxtani tagidan esa ur deydi mana misrda xususan inson huquqlarini poymol qilmanglar deb qo'yadi sisiga qarab yevropa aslida o'sha yevropani o'zi olib keldi keldimisrga va usmoniy davlat bu italiyani ogohlantirishligini rad qildi ya'ni bermaymiz sizlarga osonlikcha libiyani urushamiz deganusmoniylar endi bu voqealar hali birinchi jahon urushidan avval bo'lyaptida lekin italiyaliklar keyin troblus shahrini sohillarini qamalga oldilar va barqo shahrini ya'ni shu libiyani shaharlarini toki usmoniyalardan yordam kemalar orqali kelmasin bu yerlarga shuningdek inglizlar quruqlik hududlarini misr tomonlaridan qamalga oldilar ular aslida o'zini chetda turgandek ko'rsatardi ya'ni ya biz aralashmaymiz usmoniylar bilan italyanlarni urushiga degandek ko'rsatardi o'zini yani, yuqorida aytganimizdek borma kuyasan deb italiyaga qarab teginma usmoniylarga deb qo'ygan lekin zimdan misrdan turib italyanlarga yordam İtalyanlar bergan inglizlar libiyani bosqinida misr inglizlarniki edida bularni qatori bo'lib olganini qarang misr angliyaniki tunis fransiyaniki o'rtada libiyani endi italiya olaman deyapti shunda yordam berishyapti yana chunki usmoniylar olgandan musulmon musulmonlarniki bo'lganda shu o'zlarini bir ittifoqdosh davlatlariniki bo'lishi ularga yaxshi edi hozir ham shunaqa bo'lib olishgan qarasangiz lubnan fransiyaniki suriya rossiyaniki yana sumali shunga o'xshagan afrika davlatlari ham rossiyaniki libiya haligacha italiyani nimasida nufuzi ostida va va dengiz bo'linmalari sohillarda o'qqa tutishni boshladi ya'ni italyanlar libiya sohilini o'qqa tutyapti va quruqlikdan ham kuchlar tushirildi va egallashdi bang'aziy shahrini -e, eh, libiyadagi shahar bu ham xumus shahrini egalladilar va shu shaharlarga keyin libiya degan ismni berdilar hozir libiya degan davlatni ana shu yerda kofirlar italiya tashkil qilib berdi usmoniylardan uzib va Roma davlati ya'ni italiya ana shu shimoliy afrikani qismini o'ziga qo'shdi ya'ni italiyaga tobi bo'ldi bu qism ammo qarshilik kuchaya boshladi xalq musulmonlar usmoniylar bu narsaga qarab turmadi va bosqinchilarni sohilgacha siqib bordilar italiyai e, libiyani ichidan italiyanlarni usmoniylar qo'mondonlaridan libiyada e, misrdan yordamga kelgan aziz misriy degani bor edi va anvar podshoh boshchiligidagi ixtiyoriy jangchilar bor edi mana o'tgan darsda aytdik bu kim anvar podshoh aslida ittihod va taraqqiy partiyasini a'zosi abdulhamidni yiqitishda ishtirok etgan inqilobchilardan lekin bu odam o'sha qahramonlik davosiga ishqivoz odam edi libiyani italiya bosyaptikan deganda kim jihodga boradi deb e'lon bergan xalqqa tabiiyki endi haligi g'ayrati bor musulmon yoshlar jihod deb qo'shilgan uni safiga borib ana shu ixtiyoriy jihodchilar bilan italyanlarga qarshi libviyada urush qildi keyinchalik istanbulga qaytib keladi italyanlar g'alaba qilgandan keyin libiyada keyin buxoroda ruslar bosayaptikan degan gap keladi buxoroni o'zimizda unda ham buxoroga katta kuch bilan boradi yordam beramiz musulmonlarga jihod qilamiz ruslarga qarshi deb jihod g'oyasi bilan borgan va haqiqatdan jihod qilib o'sha yerda ruslarni qarshisida vafot etgan endi shahid deyishadi uni anvar podshohni aslida bir ittihodiy ya'ni yevropa fikri bilan fikrlangan odam u shahid deyish qiyin allohu alam deymiz nima bo'lganda ham buxoroda vafot etgan keyinchalik oxiri borib o'sha anvar podshoh degani sh ruslarga qarshi jangda yana nuriy podshoh degani bu ham o'sha libiyaga yordamga bordi italyanlarga qarshi uning amakisi xolil podshoh va mahalliy aholi hammasi italyanlarga qarshi urushga chiqdilar va shu jumladan libiya sahrolaridagi sanusiylar guruhlari ham jamoatlari ham italyanlarga qarshi jangga chiqdi bu sanusiylarki buni avvalgi darslarda gapirgandik umar muxtor jamoati b ular o'sha zamonlarda chiqqan mana italyanlarga qarshi janglarga ular haqiqiy endi mujohidlar v haqiqiy islom g'oyasidagi odamlar libiya sahrolarida yashab yurishgan ular ana shu italyanlarni siqib chiqarib torobisgacha yetib keldilar va bingazi g'azi shahrida ham italyanlarga g'alaba qildilar endi tabiiyki istanbul quvvatlardi usmoniylar bu sanusiylarni ham boshqalarni ham shuning uchun ham kalavani uchi istanbuldaligini bilardi italyanlar ular bu jamoatlarga emas to'g'ridan to'g'ri istanbulga tahdid qildi shuning uchun agar shu jamoatlarga yordamni to'xtatmasanglar biz istanbulni bosib olamiz işte, deyishdi italyanlar ikkita parohod jo'natildi istanbulga qarab italyanlar tomonidan yo'l yo'lakay orollarni egallab ketdi italyanlar va bayrut shahriga borib hozirgi lubnanda u yerda ham bombardimon qildilar zambariylar bilan kemalar bilan borishyapti şey ya'ni keyin mana bundan usmoniylar davlati qo'rqib italyanlar bilan sulh tuzishga majbur bo'ldi va bu sulh bandiga ko'ra usmoniylar libiyadan chekinish kerak edi qarang aks holda italyanlar istanbulni bosib oladi rozi bo'ldi usmoniylar libiyadan chekindi musulmonlari tashlab ketyapti xullas usmoniylar va mujohidlarni bir o'zini maydonda ana shu katta kuch yevropani oldiga tashlab ketdi ana shu parchalanish sababidan umar muxtor qo'lga tushdi keyin agar usmoniylar yordam berib turganda beila umar muxtor bu italyanlar qo'lida osilmasdi alhamdulillah bu yomonlik emas u kishi shahid bo'ldi umar muxtor alloh huzurida ajrini oladi inshaalloh shu mana rasulullohni hadisini tasdig'i demoqchimiz ummat qanchalik zaif bo'lmasin bu kofirlar butun dunyodan to'dalanib kelsa ham mag'lub bo'lmaydi agar ummat bir birini tashlab yani, ketmasa an shunaqa kofirga bir birini tashlab ketgandan keyin parchalanish sababdan mag'lub bo'ladi olloh oyatda aytgan narsa ham shu yani. muvaffaqiyatsiz bo'lib kuchinglar ketib qoladi mana shunday bo'ldi mujohidlar o'zlari endi ularda mana bilamiz umar muxtorlar otda jang qilgan u paytlarda italyanlarni zirhli qirollari bo'lgan qanday baski bo'ladi unda zambari degan narsalar yo'q mujohidlarda keyin anvar podshoh ham mana o'sha qahramon bo'laman deb bordiku bu ham usmoniylar tomonidan u ham chekinishga majbur bo'ldi tepadan farmon keldi istanbuldan va mujohidlarni tashlab ketdi u ham mujohidlar qo'mondonini keyin misrdan kelgan jangchi aziz misriy degani u qo'lga oldi endi ular ham uzoq turmagan keyinchalik oxirida mana o'sha hozir bir ming to'qqiz yuz o'n beshinchi yillar voqealarida bular shu birinchi jahon urushidan avvalgi voqealar oxiri keyin umar muxtorlar ham jamoati ham ularni yo'q qilinadi italyanlar tomonidan to'liq ular egallaydi libiyani o'shanda endi mana befoyda ketdimi umar muxtorni faoliyati ana shunaqa deb o'ylaydida ba'zilar aslida esa agar shu umar uxtorga o'xshagan muqovoma qilganlar qarshi turganlar bo'lmasa libiyani boshiga andalus andaluskuni tushardi andalusni hozir musulmon davlat deb bilamizmi andalus qarasangiz ispaniya umuman musulmon siymosini ko'rmaysiz qirib yuborilgan musulmonlar to'g'rimi nima uchun li, italiyani libiyani va boshqa shunga o'xshagan uh, davlatlarni de qirib yuborilmadi chunki qarshilik bo'ldi ular qo'rqqan agarda andui kunini boshiga solinsa bu libiyani ham misrni ham haroyit qo'zg'olon qilib jihodni foydasini shuning uchun doimo biz aytamiz u kofirni to'liq siqib chiqarishdagina ko'rinmaydi jihodni foydasi xalq nima bo'lganda ham musulmon siymosini saqlab qolishda ko'rinadi mana bizni o'lkalarda qarang rossiya bosqinlaridan keyin u qarshilik deyarli ko'rsatilinmagan ruslarga oq podshoh keldi deb aksar odamlar taslim bo'lgan jihod deyarli bo'lmagan ruslarga qarshi ana shuni ta'sirida mana bizda ahvolni qarang yani, mana hozirgi ahvolimiz xalqlarda arablardan ancha tanazzulga ketgan diniy jihatdan ya'ni arablar baribir dinni siymosini saqlab qolgan haligacha mana ayollari hijobda soqol qo'ysa bunday hech kim uni bir cholga o'xshab qolding demaydi bizda de esa mana shunaqangi fikrlar jihod yo'qligidan kelib chiqib qoldi nima bo'ldi baribir bekorga o'lib ketdi deyilmaydi shuning uchun ham albatta uni foydasi ummatni bir islomiy yashashligida ko'rinadi mana chechenlar misolida ham aytamiz bizda soqolga hijobga qanday tazih nima uchun ruslar to'g'ridan to'g'ri bosib olgan bo'lsa ham chechenistonda shunaqangi taziq yo'q soqolga hijobga chunki jihod bo'ldi u yerda kavkaz imorati tiklandi rossiya zo'rg'a yiqitib oldi uni agar endi soqol hijobgacha yo'qotib yuborsa ruslarda bunaqangi zulmiga chechenlar qarab turmaydi yana urush bo'lib yani, ketishligi mumkin ana shuning uchun qo'yib berdik berdikkeyi yani. taaigan suf ko'rinishidagi islomga xullas mijohidlar jihodn qiladi huzurini yani, yani, suflar ko'radi mana shu qoidani yodlab oling faqatgina suflar emas xalq ko'radi uni hatto ilmiy sohada ham doim aytamiz uni biz bir toifa ulamolar qattiq da'vat bilan qurbon bo'lib beradi uni huzurini yumshoq ulamolar ko'radi chunki o'sha qattiq ulamolarga ergashmasin odamlar deb yumshoq ulamolarni davlatlar olib kelib qo'yadi ki. keyin bir ming uch yuz yigirma to'qqizinchi hijriy yilda tinchlik sulhi bo'lib o'tdi ya'ni italyanlar bilan usmonlar o'rtasida lekin baribir usmoniylar davlati italyanlarni da bosqinini e'tirof etmasdi yani kuch yo'qligidan taslim bo'lib tursada rozi roziemas edi ya'ni shunchaki va'da bergandi usmoniylar o'zining ishchilari askarlarini libiyadan tortib olib ketishlikka va'da bergan faqatgina lekin e'tirof etmagan libiyani italiyaga tovbeligini va sultonning qarori chiqdi usmoniylar sultonini libiyaga hech bo'lmasa zotiy mustaqillik beraylik dedi ya'ni mayli bizga tovbe bo'lmasin usmoniylarga libiya mustaqil davlat bo'lsin va italiya bo'lsa diniy erkinlikni berishlikni va'da qilsin libiyaliklarga va umumiy af e'lon qilsin va mana shunday bo'ldi bo'ldia mana qarang ya'ni shu uchun diniy erkinligi qisman berildi italiya libiyadagi musulmonlarga ya'ni ular kofirlashtirib yubomai va usmoniy bir shaxsiyat qabul qilsin italyanlar libiyada o'sha qarab yursin insonlarni diniy huquqlariga boshqaga italiya bu narsalarga rozi bo'ldi lekin bu ittifoq bandlarini ijro qilmadi ya'ni libiyaga mustaqilligini bermagan usmoniylar vakilini davlatga aralashib boshqarish bo'lib yurishligiga qabul qilmagan endi ana shu orada birinchi jahon urushi boshlanib ketdi bu urushda endi aslida haligi chu'g'dan katta olov chiqib ketgandek gap birinchi jahon urushini bo'lish voqealari ikkinchi jahon urushi esa birinchi jahon urushiga yani, bog'liq hozir mavrud emas bu keladi yani, avstriyada bir shahzodani o'ldirib qo'yilgandan chiqib ketdi birinchi jahon urushi xullas o'shanda tabiiy davlatlar ikkiga bo'linib ikkita ittifoq hosil bo'ldi o'shanda usmoniylarni eng ashaddiy dushmani bo'lib turgan kim edi mana libiyani bosib olgan italyanlar italyanlar angliya fransiya rossiyalarga qo'shildi tabiiyki bularga o'chakishib usmoniylar ya'ni italyanlarga o'chakishib narigi tarafga ruslar va inglizlar fransuzlari dushmani bo'lgan olmonlar tarafga qo'shildi germaniyaga yani chunki dushmaningni dushmani do'sting degandek bir qoidaga amal qildida bular hozir italyanlar usmoniylarni dushmani germanlar bo'lsa almaniya italyanlarni dushmani va ruslarni ham dushmani shuning uchun o'shalarga qo'shilyapti usmoniylar lekin qo'shilmasa yaxshi edi endi bu ollohni qadari yaxshi edi deyish ham qanday darajada bir to'g'ri emas shunchaki e, siyosiy jihatdan zararlar jihatdan aytilinyaptida chunki aytdik usmoniylar shundan keyin oyoqqa turolmadi qaytib birinchi jahon urushida ishtirok etgandan keyin shunda ho'p narigi ehtimolni qaraylik nima bo'lardi agar usmoniylar birinchi jahon urushida ishtirok etmaganda unda ruslarni bosqinni tagida qolib ketardi baribir ruslar g'alaba qilgandan keyin usmoniylar ular qarab turmasdiqo's shuning uchun ham bu yerda ishtirok etdi ishtirok etmadi birinchi jahon urushida ya'ni oxiri natija deyarli ehtimol bir xil bo'lardi va shunday qilib usmoniylar davlati yana italiya bilan qarama qarshi bo'lib qoldi mana chunki italyanlar dushmanlarga qo'shildi keyin davlat libiyadagi mujohidlarga yordam jo'nata boshladi yana bu orada o'sha umar muxtorlarga ham garchi o'zi ishtirok etmasada usmoniylar libiyadagi urushlarda lekin mujohidlarga yordam bergan endi bu juziy yordamda to'liq yordam emas ta'minot oziq ovqat yoki bir qurol yaroq oxiri birinchi jahon urushi tugadi bu orada va birinchi jahon urushida germaniya mag'lub bo'ldi tabiiyki uni yoniga qo'shilgan usmoniylar davlati ham mag'lub bo'ldi ruslarni qarshisida va angliyani qarshisida va shundan davlatlar parcha parcha bo'lib chiqdi usmoniylar davlati xosatan har bir qism o'zining manfaatini g'am qilardi ya'ni suriya libiya hamma davlatlar arab davlatlari usmoniylarni o'zini ichidagi turk davlatlari ham parchalanib ketdi shundan va o'sha paytda endi davlatni kim boshqarayotgan it yani, ittihod va taraqqiychilar ular mana shu mag'lubiyatlardan keyin ularni muxoliflari ularga dag'dag'a qila boshladilar ya'ni sizlar mana davlatni olib boshqara olmadinglar deb boshqa partiyalar ittihod va taraqqiyga inqilob qilishni payga tushdi va armiya xususan e'tiqod va taraqqiyni o'zi o'sha armiyani oyoqqa turg'izgan lekin armiya endi e'tiqod va taraqqiydan bezor bo'lib qoldi va saltanatdan tushasizlar deb e'tiqod va taraqqiyni a'zolarini armiya majburladi bir ming uch yuz o'ttizinchi yilda inqilobga inqilob bo'lyapti xullas e'tiqod va taraqqiychilar abdulhamidga inqio qilgandi endi ulari o'ziga inqilob qilyapti ana shu narsaga olloh bir oyatda ishora qilgan hali bu zolimlar <laughs> biladilar <laughs> qaysi yoqqa <laughs> qarab og'darilishdi og'darilayotganliklarini bu degani og'darilsang og'darilasan degani inqilob qilsang inqilob qilinasanog'dariladigan joyingga og'darilasan degani mana shunday bo'ldi ham chunki yangi siyosiy kuchlar chiqdi endi va yuqoridagi itilofil hur degan ya'ni birlik erk partiyasi degan partiya tashkil topdi yoki ittihodil hur degan birlik erk partiyasi ham shu ma'noda va ular ana shu ittihod va taraqqiy partiyasini taxtdan tushishga majbur qiladilar bu bu ham o'sha itilofil hur partiyasi ittihod va taraqqiy partiyasini yangilangan ko'rinishi o'sha xo'ja ali ali xo'ja degandek yoki haligi qora eshak oq eshak al, ok al muhim eshak ya'ni va muhammad komil podshoh degani vazirlik tashkil qildi yangidan shuning uchun ham doim aytamiz musulmonlarga eski hukumat ketib yangi hukumat kelsa hech endi xursand bo'lib ketib hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylamang bular o'sha qora eshak oq eshakka tushgan bo'ladi yoki kofirlarda siyosatchilarda bir gap bor yomon polis yaxshi polis degan lekin oxir oqibat polis yomon polis bittasi rolida bo'ladi faqat unisi yaxshi polis rolida bo'ladi xalqparvunis bo'lsa xalqqa qarshi bibo'ladi almuhim tag'ut hammasi ya'ni keyin balqon urushi boshlandi balqon davlatlari deb mana o'rta yer dengiziga qaragan yunon va i atrofidagi davlatlarni aytilinadi yunon davlati bo'sna harsak davlatlari o'sha dengiz bo'yi davlatlarni balqon davlatlari deyiladi ikki marta urush bo'lgan bu yerlarda birinchi urush balqon urushlari va ikkinchi urushlari deb o'tiladi tarixda bu urushning sababi bu davlatlar bosna va qarsak davlatlari aslida usmoniy davlatga tobi edi ko'rinishdan bo'lsa ham o'sha paytlarda ham usmoniy davlatga tobiy va ularni elchilari istanbulda usmoniy davlat qoynida yurardi usmoniy davlat o'sha elchilar orqali bu davlatlarni mandublarini istanbulga e, anjumanga yig'ilishga chaqirdi ular biz usmoniylarga tob emasmiz bormaymiz deyishgan va serbiya tarafga moyil bo'la boshladi ular bu yetim davlatlari dedikku endi oyoqqa turyapti sekin endi serbiyani dushmani bor edi avstriya davlati agar hozir bo'sna bilan harsak davlatlari serbiyaga qo'shilsa serbiya kuchayadida avstriyaga xatar bor bunda shuning uchun ham avstriya buni oldini olishga harakat qila boshladi toki serbiyaga qo'shilmasin bo'sni bilan xarsak men olayman olaman o'sha davlatlarni bo'sni bilan xarsaknidediar ular chunki siyosiy jihatdan ham e'tiqod jihatdan ham nimalarga qarshi edi serbiyaga ya'ni avstriya nimasi qarshi endi siyosiyligi tushunarli ular mintaqaviy egalikni o'z egallashligi uchun ikkalasi ham harakat qilgan ammo aqidaviy jihatdan qarshi deganligi serbiya bilan avstriya ikkalasi ham nasroniy lekin birinchisi bulardi ya'ni avstriya kasolok aqidasi aqidasidagi nasroniy ammo serbiya bo'lsa arsizoks aqidasidaga nasroniy bular Bula bir biriga yani takfir beradi xuddiki sunniy va shi'iy degandek musulmonlarda ularni biri iso alayhissalomni olohni o'zi deydi biri bo'lsa iso alayhisalom ollohni bolasi deydi bir biriga takfir beradi shunaqa qilib ana shu şey uchun bir birini yoqtirmasdi avstriya bilan serbiya va avstriya davlati shoshilib ruslar bilan ittifoq tuzib oldi yani, bo'sna davlatlarini olishlik uchun serbiyadan va buning evaziga rossiya indamay turishi kerak edi avstriyaga qarang urush siyosatini avvaldan katta davlatlarni da og'zini yopib qo'yish kerak urush qilish uchun ho'p rossiyaga nima naf bo'sna bilan qarsakni avstriyaga olib berishdan avstriya rossiyaga va'da qildi shuni evaziga sen istanbulni olsang men senga qarshi turmayman degan yani. pasfor istanbuldagi va dardinel bo'g'ozlarini sen olasan o'sha yerlardan doim kemalaring harakatlanadi biz senga qarshi chiqmaymiz dedi bu arablarda bir e, nikoh bo'lardi johiliyatda oysha onamiz aytganlar nikoh shig'or deyilardi bitta de odam kelardida e, birini qiziga uylanmoqchi bo'lsa o'zini qizini unga taklif qilardi sen meni qizimga uylan evaziga menga qizingni berasan derdi shunaqa qilib ikkalasi ham yangi xotinlik bo'lardi qizini berardi unga u qizini beradi bu ham shunga o'xshayaptida hozir avstriya va'da beryapti rossiyaga evaziga biz sizlarga pasport beramiz o'sha yerdan kemalarng o'ti qaytib yuradi istanbuldan tegmaymiz sizlarga degan sizlar bo'lsa bizga bosna bilan harsakni beringlar deyapti toki serbiya olib qo'ymasin yoki serbiya sizlardan yordam so'rab borsa yordam bermanglar bizga qarshi haqiqatdan rossiya bu narsaga rozi bo'ldi va avstriya e, rossiyani ko'rmaslikka olib turishligi bilan bosna bilan harsakni egalladi va bu siyosat hozir ham shunga o'xshagan narsalar ko'p masalan qorabog'ni nimadan olib armanlardan nimaga ozarbayjonlarga topshirib yuborganda turklar rossiya indamay o'tirdi rossiya ko'rmaslikka olib o'tirdi bu narsani sababi buni evaziga bu yoqda ya'ni suriyada turklar rossiyaga imtiyoz berishlikni va'da berdi rossiyada ularga suriyadagi ba'zi mintaqalarni boshqarishlik huquqini topshirdi m to'rt trassasi bor shunga o'xshagan narsalarni boshqarib yurishlikni turklar topshirdi ruslarga shuni evaziga ruslar qorabog'ni armanistonga armanistondan olib nimaga ozarbayjonga berishlikga indamay o'tirdi yolg'on qarshiliklar ko'rsatildi to'g'ri lekin tezda olib qo'ydi endiana serbiya olaman degan bo'sna yerlarini avstriya olib qo'ygandan keyin bu ikki davlat o'rtasida yana adovat boshlandi rossiya esa bu narsani e'tirof etdi ya'ni bo'sna bilan harsak davlatlarini tobiligini ammo italiya bo'lsa u libiyani olaman deb yurgan yoki libiyani olib to'laqonlika ololmagan baribir urushlar bo'lib yotibdi endi avstriya bo'snani olib qo'ygandan keyin u narsa italyanlarni g'azabini qo'zg'atdi ular ham chunki avstriyaga o'xshab bo'sna bilan xarsakka tamaa qilib yurardi italyanlar italyanlar ham tezda rossiya bilan sirli ittifoq tuzdilar u ittifoq bandiga ko'ra agar avstriya yana yangi bir yerlarni olaman desa rossiya unga ruxsat bermasliki kerak edi endi shuning uchun italyanlar ruslar bilan ittifoq qil oypi bu qorishish mana qarang hammasini o'zini manfaati bor hammasi bir birov bilan bir biriga qarshi ittifoq qilib olyapti ana shu ollohni sunnati oyatda aytib qo'ygan agar <laughs> olloh ana shunday qilib odamzodni odamzod bilan daf qilib turmasa yer <laughs> yuzi buzilib ketadi yakka hukmronlik bo'lib katta tog'ut bo'lib hammayoq zulmga to'lib ketadi shuning uchun ham mana olloh har xil davlatlar <laughs> millatlarga bo'lib qo'ygan insoniyatni shu orqali bir biri bilan birlashib boshqasi boshqasiga qarshi turadi zulmiga keyin bu orada jabil asvad degan daryo bor e, davlat bor edi u ham usmoniy davlatga urush e'lon qildi bir ming uch yuz o'ttizinchi hijriy yilda va balqon davlatlari ittifoqi uning yonida turdi serbiya bolgariya yunon davlatlari hammasi bular usmoniylarga urush ochyapti va usmoniylarga g'alaba qildilar ana shu jangda birinchi marta tayyoralar ishtirok etdi ya'ni, yani samolyotlar chunki endi bu rivojlangan zamon hozirgi zamonimiz yaqinlashadi yuz yil avvalgi voqealar bular bir ming to'qqiz yuz o'n beshinchi yillar voqealari samolyotlar bilan usmoniy hududlar bombardimon qilindi endi usmoniylarda esa bu paytlarda hech qanaqa unaqangi qurollar yo'q edi samolyot ham samolyotga qarshi qurollar ham ular faqat yerda janglarda ishtirok etib o'rgangan zambariylar ular ham yerga qaratib otadi osmonga qaratib otolmaydi yani ana shuning uchun ham usmoniylar mag'lub bo'ldi va samolyotlar adarna shahrini bombardimon qildilar va usmoniylar davlati yevropa tarafdagi aksar yerlarini hammasini deyarli boy berdi mana hozir istanbuldan nariyog'ini boy bergan yevropa tarafida hammasini va urush to'xtagandan keyin shu balqon jangi ya'ni ittifoq bo'ldi davlatlar o'rtasida ittifoqqa ko'ra albaniya davlatiga mustaqillik berilishi kerak edi albaniya bu almaniya emas alboniylar chiqqan shahar va qolgan yerlar ham usmoniylarga tobi bo'lgan yerlar o'sha balqon davlatlarini ittifoqi a'zolariga taqsimlab berilishi kerak edi mana hozirgi o'sha mayda mayda davlatchalar bor qarasangiz turkiyani o'sha yevropa tarafida ana yani shu davlatlar o'shanda tashkil qilindi shu janglarni birinchi balqon urushi deb nomlanadi keyin mana shu janglarda usmoniya davlati mag'lub bo'lgandan keyin endi ittihodil hur partiyasi ham xalqni ichida obro'sini yo'qotdi bularga ham inqilob bo'lyapti endi yani. ular ham endi jangdan yengilgandan keyin odamlarni ishonchi qolmadi ularga va keyin eski ittiqodchilar chiqdi yana zobitlari anvar podshoh boshchiligida mana bu yangi partiya hur partiyasiga inqilob qildilar ular yana o'sha gap inqilob qilganga inqilob qilinaveradi mana shuning uchun ham aytyapmiz mana misrda hozir von hukumatiga inqilob qilib taxtga kelib oldiku kuting inshaalloh ko'rasiz buni bürs o'ziga ham inqilob qilinadi ollohni bir qonuni bu sunnati g'aybga tosh otish emas va o'sha paytdagi raisi vuzaro bosh vazir muhammad komil podshohni iste'fo berishga majbur qildilar inqilobchilar yangi hukumat tashkil qilindi mahmud shavkat raisligida va bu odam o'zi ittihod va taraqqiy a'zolaridan emas edi no. mahmud shavkat lekin inqilobni qilganlar ittihodchilar ya'ni ammo ittihod partiyasi majmuasi baribir to'liq davlatni qabzasiga ololmadi chunki mana shu mahmud shavkat oshu ittihodchilar olib kelgan boshliq olti oy o'tib uni suiqasd bilan o'ldirib ketilindi tabiiyki eski ittihod partiyasi ya'ni hur partiyasi uni o'ldirib ketgan va bu majmuadan e'tiqodchilarni ya'ni yangi majmuasidan toloat podshoh degani chiqdi anvar podshoh degani chiqdi yuqorida aytdikki anvar podshohni kimligini jamol podshoh degani chiqdi bular fikrlari har xil odamlar edi hammasi e'tiqod va taraqqiy partiyasiga o'zini a'zo deb bilsada lekin yo'nalishlari har xil masalan toloat podshohni fikri usmoniylik fikriga moyil edi ya'ni eski usmoniylik xilofotni qaytarishimiz kerak degan fikrga moyil edi u islomiylik e'tiboridan emas usmoniylik e'tiboridan ya'ni imperiyani qaytarish maqsadida bo'lgan u islomiy emas va shuning uchun ham tabiiyki markaziylashmagan davlatga qarshi edi u markaziylashmagan davlat degani shu hammaga o'zini mustaqilligini berish kerak bo'lgan davlat ammo anvar podshoh bo'lsa islomiy fikrga moyil edi u buni yuqorida aytdik shuning uchun ham qayerda kofir bosqini bor ekan desa o'sha yerga yurib borardi u mana libiyaga bordi italyanlarga qarshi buxoroga borib o'sha yerda o'lib ketdi ruslarga qarshi islomiylik fikriga moyilman degan lekin unda nimaga abdulhamidga inqilob qilgan bu ishini ollohga havola qilinadi shuning uchun bu odamlarni bu islomiylikni ehtimol niqob qilgandir ehtimol islomiylikni o'zi nimaligini tushunmagandir yoki abdulhamidga inqilob bo'layotganda o'zicha undan yaxshirog'ini olib kelaman deb bu uyuna o'yiniga o'ynab qo'ygandir kofirlarni allohu alam lekin zohirda nima bo'lganda ham islomiylikka moyil bo'lgan shu ammo bu odamlarni suratlari saqlanib qolgan hozirgacha qarasangiz ko'rinishidan bir islomiylikka moil bo'lgan bo'lsa bu kerak deb o'ylamaysiz u odamlarni chunki sh kofircha kiyingan uzun mo'ylov qo'yib olgan yani, soqol yo'q generalga o'xshagan bir odamlar bo'lgan ya'ni shundan bilinadiki bu endi to'laqonli baribir islomiy fikrga moyil bo'lmagan bu ular ammo yuqoridagi jamol podshoh degani bo'lsa u ochiqchasiga millatchilik turoniy fikrga moyil edi qavmiyat yani, turoniy fikr esa u o'tgan darslarda ham aytdik eski turk turon davlatini qaytarish maqsadi bo'lganularni u islomiy davlat emas turk turon davlati butparast turon davlati chingizxonlar aqidasidagi mo'g'ul imperiyasiga o'xshagan davlatni tiklash yo'nalishidagi oqim bu xullas davlat mana shu uchta odamni qo'lida hozir qarang uchalasi uch xil fikr qiladi bittasi usmoniy bittasi islomiy bittasi turoniy ana shuning uchun ham keyin davlat birlashmadi va u yoqdan keyin balqon davlatlari ham bu ular o'sha o'zlari egallagan yerlarni taqsimlashda kelishmay qoldilar ya'ni bo'sna xarsak yerlarini bo'lib olish kerak ediku u davlatlar va bolgariya makdoniyani egallashligida ixtilof qilib qoldilar ya'ni bolgarlar makdoniya davlatini egallayman degan bular keyin ba'zilari bunga rozi bo'ldi balqon davlatlari ba'zilari norozi bo'lib shuni ustidan yana jang chiqdi bularga qarshi bolgarlarga qarshi rumaniya serbiya yunon chiqdi shu bilan keyin ikkinchi balqon urushi boshlandi bir ming uch yuz o'ttiz ikkinchi yilda bu jangda usmoniylar balgarlarga qarshi bo'ldi va birinchi balqon urushida balgarlarga berib qo'ygan yerlarini ulardan qaytib oldi usmoniylar taraqiya shahri bu istanbulni yevropa tarafidan ya'na g'arbiy taraflari o'sha yerlarni balgarlarga berib qo'ygandi usmonlar endi qaytib olishdi va shuningdek adarna shahri buni ham usmonlar berib qo'ygandi uni ham qaytib olishdi ikkinchi balqon urushida va mana shu urushlarni ikkinchi balqon urushi deb nomlandi endi bu urushlar tugar tugamas birinchi jahon urushi boshlanib ketdi u yuqoridagi balqon urushlari kichkina urushlar edi ularni nisbatan baribir birinchisi ham ikkinchisi ham mana yani bu urushni oldida birinchi jahon urushi oldi chunki birinchi jahon urushida butun dunyo urushdi bir biri bilan ikkiga bo'linib olib shuning uchun ham jahon urushi din insoniyat tarixidagi eng katta urush bu oltmish million yetmish million odam o'lib ketdi u urushda bitta xalq degan u bu urushga usmoniylar qanday kirib keldi ularni aslida hech kim majburlagani yo'q edi urushda ishtirok etishlikka anvar podshoh yuqorida aytdikku o'sha qahramonlik kasalligi mumtalo bo'lgan odam edi u ana shu odam davlatni birinchi jahon urushiga kirishga sabab bo'ldi o'sha usmoniylarni ichida endi katta mas'ullardan usmoniylar davlatida a iod taraqqiy partiyasini kattalaridan olmonlar tarafiga qo'shilish fikrini berdi bu fikrga olmonlar tarafiga qo'shilib ya'ni birinchi jahon urushida ishtirok etishlikka tolat podshoh qarshi chiqdi avvalda u tolat podshohki usmoniylik fikriga moyil podshohlardan edi bizga nima yani. degan butun dunyo urushaversin bir biri bir bilan chetda turaylik chetda turgan davlatlar bo'lgan haqiqatdan ham birinchi jahon urushida ishtirok etmasgan lekin bular mana shu anvar podshoh aytganki agar qo'shilmasak birga keyin qaysi biri g'olib bo'lishidan qat'iy nazar o'sha davlatlar bizni yo'q qiladi yani. keyin qo'shilmading bizga deb degan yani. qo'shilsa ham yo'q bo'ldi bari baribir mana lekin ko'p o'tmasdan mana shunday qilib fikrlari bilan anvar podshoh e, toloat podshohni ham fikriga o'sha muvofiq qildi ya'ni birinchi jahon urushida ishtirok etishlikka ammo javid podshoh degani u o'zini fikrida qat'iy turdi va birinchi jahon urushiga usmoniylar va turklarni olib kirmasligimiz kerak deb istefo berdi men bu qarorni qabul qilmayman degan ya'ni va shu bilan siyosatdan chiqib ketdi bu odam to'g'ri qildi aks holda million odamni qoni bo'ynida qoladi mana shu birinchi jahon urushida bir millionga yaqin usmoniy askar o'lgan bo'lsa deyapmiz qarang bir million rasululloh hadisda aytganlaridek ana o'sha yerda o'ldirganlar bilmaydi nima uchun o'ldiryapti o'zi narigi tomondagilarni va o'ldirilganlar ham bilmaydi nima uchun o'lyapti o'zi chunki rossiya askarlariga qarshigina urushilmagan birinchi jahon urushida masalan bizni o'lkalardan olib ketilngan askarlar bo'lgan o'shalar musulmonlar ana shuni aytadi fitna deb musulmon musulmon o'ldirib yotdi deb nima manfaat uni arablardan olib ketilingan bo'lgan u yelarda chunki aytdik arablar usmoniylarga qarshi tarafga ruslarga qo'shilingan janglarda birinchi jahon urushida ular ham tabiiyki usmoniylarni askarlarini o'ldiradi nimaga o'ldiryapti u kimni manfaati uchun o'ldiryapti rossiyani manfaati uchun o'ldirypti usmoniylar o'ldirganda kimni manfaati uchun o'ldiryapti germaniyani manfaati uchun o'ldiryapti nima bor u yerda usmoniylar musulmonlarga yani urushlik ana shu uchun to'g'ri qildi mana shu kishi javid podshoh degani u o'zini fikrida qat'iy turdida bu urushga biz qo'shilmasligimiz kerak deb chiqib ketdi siyosatdan jamol podshoh ham xuddi shunday u ham yuqorida aytdik jamol podshohni kimligini u o'sha şey, turon davlatiga ki, asos solish kerak degan bir podshohlardan ittihod va taraqqiy partiyasini a'zolaridan u ham chetda turishimiz kerak dedi lekin anvar podshohni gaplaridan keyin u ham oxir qo'shildi jang qilish fikriga sulton nima qilyapti bu yerda endi xalifa sulton mahmud rashad bo'lsa u ham ana shu urushga qarshi edi abdulhamidni ukasi bu ya'ni bizni ishimiz yo'q bu urushda degan va uning valiy ahdi shahzodasi bor edi o'g'li yusuf aziddin degan bu otasidan avval o'lib ketgan o'ldirib yuborishgan to'g'irog'i valiyah bo'lmasin deb u ham qarshi chiqqan ana shu birinchi jahon urushiga qo'shilishlikni va aksar vazirlar ham qarshi chiqdi unda anvar podshoh qanday qilib davlatni olib kirdi bu urushga shuncha vazirlar podshoh xalifa qarshi xalifa aytdik u qo'g'irchoq edi uni o'g'li ammo boshqa vazirlar shunchasi qarshi bo'lishiga qaramay anvar podshoh Iı, bu urushga kirishligiga sabab bo'lgani inglizlar o'sha paytda inglizlarki ruslarni tarafdorlari usmoniylarni ruslarni usmoniylarni dushmani e, ya'ni ular usmoniylar davlatini ikkita paraxotini g'animat qilib qo'ygan ana shunday qilib ular aytganki keyin avval podshoh ko'ryapsizlarmi degan agar hozir biz olmonlarni yoniga qo'shilib birinchi jahon urushida ishtirok etmasak albatta ular bizni o'rtada maydalab tashlaydi degan ruslar bilan mana angliya shunga o'xshagan ittifoq davlatlari mana kemalarni o'zi egallab qo'yishni boshlayapti qanaqangdir bir ularga qarshi katta davlat yoniga qo'shilishimiz kerak biz degan va keyin o'sha paytda yana germanlarni ikkita kemasi parohoti nimalardan qochib ruslardan yoki o'sha ruslarni boshqa ittifoq davlatlaridan qochib usmoniylarni dardinel de bog'oziga kirib keldilar usmoniylarni himoyasiga kirib olishgan olmonlar ya'ni shunda tabiiyki inglizlar ruslar germanlarni bu ikkita kemasini parohatini topshirishlikni usmoniylardan talab qilgan e, ammo ular bilan olmonlar o'rtasida ittifoq bor edi usmoniylar bilan ya'ni shuning uchun ham usmoniylar hukumati buni rad qildi ittifoq davlatlar ya'ni rossiya britaniya fransiya qattiq talab qildi bu narsani sen aralashma bizni urushimizga germanlar bilan bizga topshir bu kemalarini ularni oqibat yomon bo'ladi deyishiga qaramay usmoniylar olmonlar kemalarini topshirmadi keyin fransuzlar jamol podshohga jamol podshoh fransiyaga borganda unga aytishdiki sen usmoniylarga taklif ber fransuzlarni munovorotlari ya'ni janglariga qo'shilsinlar ya'ni olmoniyaga emas mayli qo'shilish kerak bo'lsa ham kimgadir biz tomonga o'tsin deyapti ikki davlat o'rtasida aloqalarni quvvatlaylik deyishdi lekin ular buni evaziga usmoniylar fransiyaga qo'shilishligi usmoniylarni ular fransuzlar himoya qilishligini evaziga ular taklif qo'ydilar suriyaga mustaqilligini berasan degan va fransiyani qo'li hukmron bo'ladi suriyada dedilar usmoniylar tabiiyki bu narsani rad qildi va shundan keyin tabiiyki yevropaga qarshi bo'lib qoldi usmoniylar va ruslarga ham qarshi elloki yevropani ichidan almoniya u yevropaga qarshi davlat usmonillar o'shalarga qo'shilishga majbur bo'ldi boshqa yo'l ham yo'q oldida chunki bu tomondan ruslarni xatari bor va ular musulmonlarni tatarlarni yerlarini egallab bo'lgan o'zi a yerlarini egallab bo'lgan usmoniylar chegarasiga yetib kelganda ruslar imperiyasi va kavkaz tog'larini o'rta osiyoni egallab bo'lgand ruslar bizni o'zbekiston qirg'izistonlan ya'ni va yevropadagi ittifoq davlatlar bo'lsa ya'ni ularki angliya fransiya italiya ular ham afrikani shimolidagi yoki osiyodagi musulmon o'lkalarni egallab bo'lgan mana yani, libiyani tunisni jazoir marokko misr xullas usmoniylar o'rtada o'zi qolib ketdi albatta kimgadir qo'shilishimiz kerak biz degan aks holda o'sha şey davlatlar bir bizni egallab oladi ular olmonlarga qo'shilarkan usmoniylar yuqoridagi ittifoq davlatlar ya'ni rossiya britaniya fransiya italiya ular ko'p urindilar usmoniylarni chetga turishlikka buyurdilar aralashmanglar sizlar dedi hatto katta katta pullar qarz berishlikni va'da qildilar usmoniylarga iqtisod jihatdan qiynalayotgani davlat o'sha paytda sizlarga mana davlatga qarz beramiz katta miqdorda degan va ajnabiylar davlatlariga bergan o'sha imtiyozinglarni bekor qilib yuborishinglarga ham rozimiz degan yevropa davlatlari ularki mana fransuzlarmi britanlarmi davlatni ichiga kirib ketgandiku siyosiy odamlar ham o'shalarni odamlari edi shu imtiyozlarni bekor qilib yuborsanglar ham mayli qo'shilmanglar deyapti qarang nimaga endi yevropa bunchalik qo'rqyapti chunki germaniyaga kuch kiradi agar usmoniylar ularni yoniga qo'shilsa usmoniylar ham katta davlat endi imperiya aytyapmizku bir million askar qo'shgan usmoniylar birinchi jahon urushiga bu davlatlar lekin baribir kuchli edi birinchi jahon urushida yaqqol ko'ringan e, rusiya britaniya fransiya qo'shilgani uchun u yoqdan amerika bu davlatlar kuchli bo'lgan yani, usmoniylar va germaniyadan shuncha imtiyozlar taklif qilishlariga qaramasdan e, baribir usmoniylar rozi bo'lmadi yevropaga takliflariga va hattoki mana e, yevropa davlatlari usmoniylarga aytdilarki yuqoridagi olmonlarni kemalarini qo'yib yuboringlar biz u olmonlarni kemalarini almoniyaga yetib olishligiga qadar va'da beramiz unga tahdid qilmaymiz degan ya'ni shundan ham baribir usmoniylar rozi bo'lmadi usmoniylar deganda de kim endi de usmoniylar yo'q tugadi o'zi ittihod va taraqqiy partiyasi ya'ni hammasini i rad qildi ular va ajnabiylar imtiyozlarini o'zimiz shundoq ham bekor qilyuoramiz degan chunki germaniyaga qo'shilgandan keyin endi yevropaga ular muhtoj emas shuning uchun ham o'sha ajnabiylarni elchilarini haydab yuborib imtiyozlarni bekor qili va ular o'sha ittifoq davlatlariga bir muzokara taqdim qildilar u muzokarada aytdilarki birinchidan o'sha yevropa davlatlarini imtiyozlari bekor qilinadi inglizlar misrdan chiqib ketishi kerak va ija dengizidagi orollar italiya egallab olgan usmoniylarga qaytarilishi şey kerak rossiya usmoniylarni ichki ishlariga aralashmasligi kerak xullas o'sha yevropa va rossiya davlatlarini hammasini ichidan siqib chiqarmoqchi bo'lyapti bu yerda yaxshi reja bu ko'rinishidan qarang shundan bitta olmoniya bilan birlashamizda mustaqilligimizni qayta olamiz deb o'ylagan ular o'sha anvar podshoh qilyapti hammasini shuni lekin olmoniyani kuchi yetadimi bunga butun yevropa ittifoqi va rossiyaga qarshi turishlikka olmoniya unaqangi katta imperiya emas edi kuchi yetadigan zaif davlatni yonida turdi ular ya'ni katta davlatlarga qarshi keyin endi aynan olmoniyani tanlashganligini sababi chunki usmoniylar tarixida olmoniyani aralashishligi kam shuning uchun ular aynan shuni tanlayapti mana biz tarixni o'rganganimizda faqat kim aralashdi usmoniylarga rossiya britaniya fransiya italiya va hokazo almaniya deyarli aralashmagan ya'ni germaniya shuning uchun ham ular shuni yonida turyapti va bu narsalarni usmoniylar yevropaga jo'natdi mana shu qarorlarni tabiiyki ular rozi bo'lmaydi bu narsalarga javob berishmadi şey shuning uchunha germanlar bilan ishimizni tugataylik keyin sen bilan hal qilamiz deyishgan ular ana shunday qildiham ular germaniya mag'lub bo'lgandan keyin birinchi jahon urushida keyin usmoniylarga qarab hammasi kelgan bular rossiyaga qizil chiroqni yashil chiroqni berishgan rossiya yevropaga yashil chiroqni bergan usmoniylar kelib hammasi talab parchalab tashlashgan keyin mana bu yerdan keyin mustaffaka otaturukni olib chiqishib o'zlari podshoh qilib qo'yishdi bosh vazir qilib va shu bilan yevropa bilan usmoniylarni aloqasi uzilib ketdi avvalda birinchi jahon urushida germaniya fransiya diyorlariga taqaddum qilgandi mana shundan qo'rqqan yevropa davlatlari chunki e, kuchi yetmayapti bitta fransiyani o'zini masalan germaniyaga qarshi agar usmoniylar qo'shilsa germaniyaga yanada ularni kuchi ortadi lekin germanlar fransiyaga kirib borib marin daryosiga yaqinlashganda o'sha yerda to'xtab qolgan bu o'sha parijga yaqin ya'ni parijga e yaqin poytaxtga e yaqin daryo ularni da kuchi yetmadi parijgacha e yetib borishlikka ya'ni shunda olmonlar usmoniylardan e, yordam so'ragan ularni ittifoqdoshku sizlar davlatga ya'ni o'sha da e, yani, fransiyaga va boshqa davlatlarga narigi tomondan orqadan zarba beringlar ya'ni avvalam aytgandik bu qonunni ilonni dumini bosinglar toki boshini bizdan daf qilsin ilon germaniya usmoniyalaga ana shunaqa degan hozir fransiyani lubnanda suriyada hukmronlik nufuzi bor germaniya usmoniyadan ana shuni talab qilgan sizlar hujum qilinglar orqadan tabiiyki fransiya shunda bu yoqqa qarashga majbur bo'ladi olmoniyani tashlab shunda olmonlarga bu qo'l keladida parijga ki kirib boradilar ularga yengillaydi ya'ni hujum va ular g'arbga qarab harakatlanib yangidan hujum qilardi ya'ni olmonlar va o'sha şey ittifoq davlatlarini marin daryosi bo'yida kuchini sindirdi olmonlar haqiqatdan m va keyin ular ittihodiylarga moliyaviy qarz taklif qildilar miqdori uni besh million tilla turk lirasida ular o'zini yoniga qo'shilishlikni evaziga shuni taklif qildi ya'ni buni germaniya taklif qilyapti ittihod partiyasiga besh million lira beramiz deyapti tilla ya'ni shuni e, evaziga bizni yonimizga qo'shiladia deydi e, usmoniylar ularni himoya qilish kerak yordam berish kerak borib e, pul evaziga shu qarz olish evaziga mana shu jangga kirib keldi usmoniylar lekin olgandan ko'ra ko'proq narsani yo'qotdi endi o'sha paytlarda harb ya'ni armiya boshlig'i vaziri anvar podshoh edi usmoniy kemalarga buyurdi ular tezda de, qora dengizga qarab e yo'lga chiqdilar va rusiyani qora dengizdagi portlariga zarba berishlik uchun chunki bundan e, rossiya germanlarga hamlasi zaiflashadi ammo o'sha dengiz bo'linmalarining vaziri jamol podshoh bu narsaga muvofiq bo'lmadi chunki nima kerak rossiya bilan uchrakishishimiz deganda e, mayli olmonlarni yonida turaylik lekin endi to'g'ridan to'g'ri borib ruslarga hujum qilib olmonlarni ularni e, yengillattirish uchun ularni hujumini ya'ni ruslarga qarshi bizga nima naf unda deyishgan ikkalasi e o'rtasida urush bo'lib ketay dedi ya'ni anvar podshoh bilan jamol podshoh o'rtasida bittasi quruqlikdagi armiya bo'limini vaziri bittasi dengizdagi armiya bo'limini lekin oxirida jamal podshoh anvar podshohga ko'ndi fikriga rozi bo'ldi xususan olmonlar yuqoridagi pulini aytgandan keyin uki besh million lira tilla tanga bu bilan davlat oyoqqa turib oladi degan anvar podshoh jamvol podshoh shunga rozi bo'ldi keyin va haqiqatdan usmoniy dengiz bo'linmalari qora dengizga o'tdilarda ruslarni odessadagi portiga hamla qildilar yani ukraina adessa hammasi o'sha ruslarga top edi va ruslarni paroxotlarini cho'ktirib yubordi usmoniylar va u yoqdan bo'lsa olmoniya paraxotlari sebastapul shahrini bombardimon qilardi portini ya'ni musmoniylar bilan olmoniya birlashib ruslarga hamla qilyapti xullas va o'shanda chekinayotganda olmon kuchlari ruslarni yana bitta kimasi paraxotini e, uki yuk kiymasi edi shunchaki urush kimasi emas tabiiyki urushlarda bunaqangi narsalarga teginmaslik kerak lekin o'shanda olmonlar ruslarni ana shu paraxotini yuk kimasini cho'ktirib yubordi shundan keyin mana jahon urushi boshlanib ketgan endi yani bular urush qoidalariga rioya qilmagan shu bilan butun davlatlar bir biri bilan urushib ketyapti endi yani qolgan davlatlar ham mayda davlatchilar ikkita b katta kuchga qo'shiladi va dengiz janglari bo'lib o'tdi ikki kuch o'rtasida shu bilan usmoniylar davlati olmonlar yoniga qo'shilib birinchi jahon urushiga ke kirib ketdi garchi xalifa va bosh vazir buni bilmagan bo'lsa ham hali qarang xalifa bilan bosh vazirlar <laughs> o'yinchoq bo'lib qolgan ularni xabari yo'q davlat birinchi urushga kirib ketgan o'zi davlat ular qarshi ham bu narsaga keyin bilgandan keyin ham hech narsani o'zgartirolmadi ular ular <laughs> bosim ostida shu voqelikni qabul qilib mof bo'lib qo'yaverdi baribir <laughs> xalifa ham bosh vazir <laughs> ham va endi qarang xalifa shunda butun musulmonlarga e'lon berdi Uh, ittifoq davlatlariga qarshi ya'ni uki russiya britaniya fransiya italiya ana shularga qarshi jihod e'lon qilamiz endi xalifa islomdan foydalanyapti lekin jihod degan g'oyani musulmonlar ichida tarbiya bermagan va keyin jihod kimga qarshi bu yerda kimni manfaatiga odamlar bu narsalardan boxabar bexabar ana shuning uchun bu jihodga qo'shilhi aslida mana islomda qoida bor jihod farzand bo'lishligini holatlaridan biri xalifa chaqirig'i agar xalifa chaqirsa jihodga yetti yoshdan yetmish yoshgacha hamma qo'shilishi kerak yetmish yetti yosh deganimizdan maqsad mubolag' shunchaki hamma qo'shilishi kerak kuch yetganlar shu islomdagi shiorni ishga solyapti xalifa hozir birinchi jahon urushiga butun musulmonlarni safarbar qilgan narigi tomonda kim bor narigi tomonda ham musulmonlar bor rossiya yetalab kelgan kavkazlarni musulmonlari tatarlarni musulmonlari o'zbeklar qirg'izlar va boshqalar arablar ham bo'lgan kerak bo'lsa lekin musulmonlar xalifaga javob qilmadi shuning mana chunki biz kimni manfaati uchun urushyapmiz degan musulmonlar olmoniyani manfaati uchun germaniyani yani nasroniy davlat bo'lsa u qolgan o'sha nasroniy davlatlarga o'xshab bizga nima ularga yordam berib keyin ittiqod va taraqqiy partiyasini kishilari ularda o'zi bir jihodiy g'ayrat ham yo'q edi ulara ular haligi askarlari aytdiku sigaret chekadigan aroqxo'r bo'lib ketganedi qanaqa qilib jihod desa endi xalifaga labbay deydi ular armiyaga ha, shuning uchun ham majburiy olib boriligan keyin askarlarni unaqangilar bilan g'alaba qilib bo'lmaydi ular o'lib yergan faqat borib mana kavkazlar bilan jangga ya'ni kavkazlarni yurtlarida ruslarga qarshi jangga anvar podshoh ikki yuz mingga yaqin undan ham ko'p askar olib boradi hammasi o'lib ketadi o'lgani boryapti degani quruqqa umuman odamlarda himmat musulmonlarda va keyin o'zi ma'naviyat tushuncha ong yo'q kimga qarshi urushyapmiz nima bo'ladi o'zi urushdan keyin degan musulmonlar iymoniy jihatdan ham zaiflashib ketgan va o'zi atrofida bo'layotgan ishlardan bexabar ham va odamlar quruq o'zini manfaati uchun urushayotganligini bilardi musulmonlar ha davlatni ba'zi kattalari rag'bat qildi mana chetda turishlik kerakligiga ehtimol shunday qilganda musulmonlarni manfaatiga yaxshiroq bo'lardi shunday deyapti bu -şey. kishihamyani qo'shilmaganda yaxshiroq bo'lardi chunki har holda bir million odam olmonlarni himoya qilaman deb o'lib ketmasdi ammo undan keyin rus bosib kelib o'ldiradi desa yoki britaniya bosib kelib o'ldiradi desa yoki olmoniya bosib kelib ha unda o'zini himoya qilish uchun urishardi ana u haqiqiy jihod bo'lardi ammo ittifoq davlatlari bo'lsa inglizlardan boshqa ittifoq davlatlarida hammasi usmoniylar davlati bu ittifoq davlatlarini yoniga kirishligiga rag'bat qilmasdilar faqat inglizlar rag'bat qilardi ittifoq davlatlariga qo'shilsin deb ya'ni britaniya usmoniylarni xohlagan qolganlari xohlamagan usmoniylarni ittifoq davlatiga qo'shilishligni nega chunki rossiya bilgan agar usmoniylar ittifoq davlatiga qo'shilsa ularni g'alabadan keyin ya'ni olmonlarga g'alaba qilingandan keyin ittifoq bo'lgandan keyin qo'l qo'yish kerak yana rossiyani maqsadi istanbulni tezroq egallash bo'lgan u uchun olmonlar bilan ishini hal qilib olib yaxshi bo'ldi olmonlarni yoniga qo'shilgan usmoniylar degan ruslar sababi bahona bo'ladi olmonlarga qo'shilding deb istanbulni egallashligiga fransiya ham xuddi shunday fransiya suriyani egallamoqchi edi agar usmoniylar fransiya va boshqa o'sha ittifoq davlatlariga qo'shilsa birinchi jahon urushida keyin suriyani egallayolmay qoladi fransuzlar shuning uchun qo'shilmagan yaxshi bo'lyapti deganlar rossiya ham istanbulni egallash maqsadi edi istanbul orqali pasfor va bo'g'ozlar shu o'tib qaytadigan qora dengiz bilan o'rta yer dengizini bog'laydigan mintaqalarni egallashni istagan ham agar davlat bularni yoniga kirsa sha ittifoq davlatlarini fransiyani ham rossiyani ham bu rejalari chioka chiqadi shuning uchun ular davlat chetda tursin degan olmoniyaga ham qo'shilmasin mayli bizga ham qo'shilmasin chetda tursin va biz g'alaba qilsak olmoniyaga bular bilan ishni keyin hal qilamiz degan illoki britaniya angliya ya'ni ular qo'shilsin usmoniylar bizni yonimizga degan chunki germaniyadan qo'rqqan ular va ular o'zi egallaydigani egallab ham bo'lgan misr shundoq ham edi chunki shunday qilib davlatlar usmoniy davlat bilan ittifoq davlati o'rtasida urush alangalandi bir necha jabhalarda urush bo'lib ketdi davlat avvalida ya'ni usmoniylar yarim million askar jamladi qurol ostida ya'ni xalqni qurollantirdi yarim million askar va haqiqiy armiya shug'ullangan armiya bo'lsa ular chorak million edi ya'ni ikki yuz ellik ming hammasi bo'lib yetti yuz ellik mingga yaqin bo'ldimi endi yana ikki yuz ming askarni istanbul poytaxt atrofiga terib chiqdi himoya uchun bu hammasi bir millionga yaqin askar bo'lyapti manan va dardanel bog'ozini atrofida askarlar terib chiqdi ikki yuz mingga yaqin yana ellik ming askarni esa taroqqiya shahrida o'sha yerda himoyaga qo'ydi chunki yevropa tarafdan kelishi mumkin bo'lgan xatarlarni oldini olish uchun mana yana yuz ming askarni esa sharqiy jabhaga qo'ydi ya'ni turkiyani sharqiy tomoniga ardrum taraflarga chunki o'sha yerlardan ham ruslar kavkaz orqali kirib kelishligi mumkin edi yana qirq ming askarni falastinga jo'natdi e yana yuz mingdan ko'p askarni suriya va kavkaz yerlariga qo'ydi hammasi bo'lib xullas bir milliondan ziyod askar safarbar qilyapti usmonylar hali bu butun musulmonlar labbay demaganda shuncha askar yig'di bilavering qanday katta davlat bo'lgan baribir tabiiy yevropa qo'rqishligiga arziydi endi bu germaniyaga tarafiga qo'shilgandan keyin buncha odam katta kuch beradi bu germaniyaga ana shuning uchun birinchi jahon urushidan keyin tezda bu davlatni parchalab tashlagan yevropa chunki xatar bor haqiqatdan ham endi sharqiy jabhalardagi hodisa boshlandi shu bilan birinchi jahon urushi ya'ni usmoniylar germanlar bilan u yoqdan ruslar britaniya fransiya bilan usmoniylar kavkaz tarafdan ruslarga hujum qildilar maqsad g'arbda olmonlarga usmoniylar ittifoqdoshlariga ruslarni bosimini yengillatish ya'ni o'sha şey gap ilonni boshini o'zlariga qaratmoqchi bo'lyapti usmoniylar dumini bosib ulonki ruslar bu gap men takror takror aytaveryapman tushunish kerak juda judayam yaxshi chunki mana shuni tushunsangiz jihod siyosatini tushunasiz hozir shomda bo'layotgan jihod yoki boshqa davlatlarda bo'layotgan jihod sababidan ilonni boshiniilonni dumini bu buyoqda bosingani sababdan boshqa biz davlatlarda ilon boshini bu yoqqa qaratyapti masalan ruslar nima uchun bizga aralashmay qo'ydi avvalgi zamondagidek siyosatiga aralashyapti baribir masalan mana eski tog'ut zamonidagidek dingi taqsi kuchli emas chunki shomda va boshqa o'lkalardagi jihod sababdan uni ilonni boshi shu yoqqa qaragan shuni evaziga bosim u yoqdan yengillaydi ana shu jihod shunaqa bo'ladi hamma zamonda bir tomonda musulmonlarni bo'ynidagi o'sha og'ir yukni ko'taradi mojohidlar o'ziga qaratadi o'shani o'shandan yuk yengillaydi ummatdan ahmoq odamlar ana shuni tushunmasdan jihod qilib nima foyda keltirding deydi sen masjidingda namoz o'qib yurganing qur'on o'qib yurganing ana shu jihodni foydasi bu hamma o'zi aytaveradi deyishi mumkin men qilyapman bu foydani deb unday emas siz o'ziz insof bilan tahlil qilsangiz mana shu kofirlarda siyosatlarida davlat siyosatlarida o'zlari aytishadi buni biz ana shu dinni siquvga oldik mul misoni o'qishga ham ruxsat bermadik shuning uchun chiqib ketdi hammasi jihodchilarga qo'shilib ana shuning uchun nima qilish kerak o'zimizda shu narsalarni imkoniyatini qilish kerak deydi ana shu gapi dalilki deyapman o'zimizda shu diniy imkoniyatlarni berishimiz kerak degani demak mujohidlar sababdan beryapti senga diniy imkoniyatni o'shaga qo'shilib ketmasin endi bu ishni hozir qizig'i bu yerda usmoniylar shu germanlarni foydasi uchun qilyapti rossiyani dumini bosyapti rossiya boshini germaniyadan qaratish daf qilishlik uchun ya'na qish fasli edi bunda qish fasliga qaramay usmoniylarni ana shu askarlarini olib bordi kavkaz mintaqalariga hech kim buni kutmagan edi qishda jang boshlanishligini bu jabhani sharqiy jabhani yuqoridagi anvar podshoh o'zi boshqardi kavkaz yerlariga borib yuz ming askar bilan ruslarga hamla qildi lekin usmoniy hujum muvaffaqiyatsiz bo'ldi birinchidan aytdikmna sovuq vaqt noto'g'ri tanlangan yani. ikkinchidan odamlar nima uchun urushyapmiz biz o'zi buyerda degan yani, narsaga javob topolmay olmay hali urushgisi kelmaydi hech kimga va o'sha usmoniy bo'linma tamomiy shaklda yo'q qilib yuborildi ruslar tomonidan yuz ming odam tasavvur qilyapsizmi yani, endi qancha odam bu hozir aytyapmizu bizda masalan jihodda besh yuztami to'rt yuztami odam o'lib ketsa u ham shahid bo'ladi inshaalloh shuncha odamni jo'rnamay qilding deyiladi jo'rnamay qilish deb mana buni aytilinadi mana qarang olmonlarni himoyasi uchun yuz ming odamni olib borib anvar podshoh yo'q qilib yubordi taktubi bilan armiya yo'q bo'lib ketdi bir qismi bu usmoniylik armiyasini o'ndan biri degani ikki marta mana shunaqangi xatolik qilsa davlat tamom bo'ladi yani. hodi shunday bo'ldi ham ikkita uchtaan shunaqangi xatolik qildi anvar podshoh bir guruhni italiyaga olib e, borib libiyaga olib borib var, yo'q qilib yubordi unda mayli yaxshi italyan bosqiniga qarshi bir guruhini mana kavkazga olib borib yo'q qilib yubordi keyin bizga buxoroga boradi bu anvar podshoh oxiri o'zi ham yo'q bo'lib ketadi o'sha yerda ruslarni qarshisida bu odam himoya qilamiz degan bir qahramonlik tabiatdagi odam bo'lgan lekin bir reja bilan fikr bilan ish qilmagan shunaqangi bir qish sovug'ida askarlarni olib bori yo'qb ketishligiga sabab bo'ldi va qolgan odamlar ham keyin chekinishga majbur bo'ldi o'sha anvar podshoh boshchiligida to'rtta beshta askari qolib ardromga qaytib keldilar ya'ni usmoniylarni o'sha sharqiy mintaqasiga ho'p mavzular davom etadi hali mana shunday qilib keyin mana sueys kanaliga usmoniylar himoya uchun kirib borishligi yaman diyorlariga va boshqa shu birinchi jahon urushidagi hodisalar hammasi bu hozir buki o'sha abdulhamidni ukasi nimani zamonda muhammad beshinchi muhammad roshad asrida bo'layotgan hodisalar inshaalloh keyingi darsda ana shu says kanalida bo'lgan urushlar haqida mavzudan davom ettiramiz allohu alam